Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ikkinchi fuqarolik haqida xabar bermaganligi uchun javobgarlik belgilanmoqda. Bu haqidagi qonun loyihasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari tomonidan 24 avgust kuni ma'qullangan. Qonun loyihasida quyidagilar nazarda tutilgan: O'zbekiston fuqaroligida bo'lgan va chet davlat fuqaroligini olgan shaxslarni chet davlat fuqaroligini qabul qilgan kunidan boshlab 30 kalendar kuni ichida xabar berish tartibi joriy qilinadi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga O'zbekiston fuqarolari tomonidan chet davlat fuqaroligini olganligi haqida belgilangan muddatda xabar bermaganligi uchun javobgarlik kiritiladi. O'zbekiston fuqaroligi tugatilgan shaxs tomonidan O'zbekiston fuqaroligi pasporti yoki ID kartalardan foydalanmagan uchun ma'muriy javobgarlik belgilanadi.